Assalomu alaykum qadrdonlar. 2026-yil 22-yanvar. Bizda TV narxlari. Videolarimiz yoqayotgan bo'lsa, obuna bo'lish esdan chiqmasin. Biz boshlaymiz. 4 metrli brusimiz yangi. Kecha chiqdi. 7.13 to'liq. Razmerlar, holatlar yaxshi. Bular narxi 90 ming so'm. Bu yerda strapilamiz bu. Uzuni 4 metrli. Chorqura strapila deyiladi. Bular gavr yo'q ichida. Bular 50 ming so'mdan. Uni yonida отдельно qo'yilganlar bor. Bular 40 ming so'm. Оптом narxlar bular. Xudo xohlasa narxni oladi. Ancha otib qo'yamiz. Bu 3 metrliklar 30 ming so'mdan. 2 metrga kelamiz bu 3,5 ming so'mdan metr. 4 ga 4 chiqqan. Holatlar yaxshi. Keyin 3 metrli brusimiz bor. 7.13 to'liq chiqqan. 60 ming so'm bular. Bu yerda 4,5 metrli to'sinimiz bor. Narxlar 110 ming so'm bilan 130 mingda o'rtasida kelishilgan holda bo'ladi. Aloqaga chiqsalar yo'lda qilib beramiz. Yonida 3 ga 9 lik poytaxtda ishlab chiqqan narsamiz bor. Qalini 3, eni 9. Uzuni 5,5 metrli. Narxlar 8 ming so'm metri. Ba'di baquvvat xil to'sinimiz bor. Hammasi bir xillar. Ichida maydasi yo'q, подбор qilib terilgan holatlar. Bular narxlarini 170 ming bilan 200 ming o'rtasida kelishgan holda bo'ladi. 200 ming baho aytyapmiz. Hali hech kim bilan baquvvat to'sin olgani yo'q. O'shani hisobiga 170 minglik ham bor. Bular ham 170 mingdan to'g'ri kelmaydi. To'g'risini aytganimiz yaxshi. O'sha 170 ming ko'proq narsa olinsa, endi bitta pul bo'shashiga qarab, bu yerda 100 ta to'sinimiz bo'lsa, 100 tani olsalar, kelishilgan holda qilib beramiz. Xudo xohlasa narx navolardan xijolat bo'lib qolmaymiz. Bag'da 4 metrli to'sinlarimiz. Bularimiz 70 minglik ham bor ichida, 100 minglik ham bor. Endi o'rta aholi bilan hammasini olaman desalar, 80 ming so'mdan quyuq suyuqi bo'laveradi. 80 ming so'mdan 4 metrli to'sinlar. Bozor holatda to'sinlar. Bag'da 5 metrli savoblarimiz bor, 60 ming so'm. Bag'da boy to'sinlarimiz bor, 4 metrli, hammasi bir xilda, baquvvatli, holati zo'r. Bular 120 ming bilan 150 ming o'rtasida. 5 metrli to'sin olmaganmiz, hammasini 4 metrli bir xil qilib qo'yilgan. Ichida Kaliforniyasi yo'q, hammasi ko'k tepa. Bu vassalarimiz deyiladi. Donalar 10 tadan qo'yilgan. Narxlar 15 ming so'm. Evet, 8 ta 9 ta qilib qo'yilmagan. Betlarda ham bor. Hammasi 10 tadan qilib qo'yilgan. Shunday holatlarda berilgan. 4 metr to'sinlarimiz mana shu holatda bo'ladi. Bag'da 4,5 metrli 3 pachkamiz bor. Bu ham 110 ming bilan 130 ming kelishilgan holatda. Yonida 5 metrli 2 pachkamiz bor. Bular 150 ming so'm deyapmiz. Yonida 170 ming so'm. Подбор qilib terilgan ham, yana o'sha 170 ming to'sinimiz o'sha. Yonida 150 ming so'm. Mana ham vassalamiz bor. Bular ham 15 ming so'mdan. Donalar 9 ta 10 ta qilib qo'yilgan. Bu yoqda 5 metrli to'sinlarimiz 160 ming so'm holatlari. Mana ichida Kaliforniyasi yo'q, hammasi ko'k tepa. 6 metrli to'sinlarimiz endi chiqyapti, hisoblarsizlar. Bular 5 hozir imorat qilaman deganlarga holatlar yaxshi. Baquvvat to'sinlar, qup-quruq to'sin. Ba'da yangi levekamiz bor. Bu ko'pchilik hamma old tomondan ko'rsatsa, biz buni orqa tomondan ko'rsatamiz. Bular ichida garbili yo'q. Bu orqa tomoni, oldi tomoni qanday bo'lsa, orqa tomoni ham shunday holatda bo'lgan. Razmerlari 4 ga 4, uzun 4 metrli. Narxlar 5,5 ming so'm deyapmiz. 6 tadan qilib baylangan. Buni yonida 6 ga 4 levekamiz bor. Bular 8 ming so'm metri. Buni ham ichida garbili bo'lmaydi. Mana shu holatda bo'ladi. Razmerlar to'liq. Garbili bo'lmaydi. 3,5 metrli to'sinimiz 7.13. 3,5 metr 75 ming so'm. Xudo xohlasa bizda hamma yo'g'imiz bor. Kimga qanday narsalar zarur bo'lsa, aloqaga chiqarasizlar. Nomerimizni qo'yib qo'yamiz. Manzilimiz yana bir qator aytamiz. Farg'ona viloyat, Marg'ilon shahar, Kaminat taxta bozori. Ismim Murodjon. Nomerimiz 90 291 75 75. Kimga qanday narsalar zarur bo'lsa, aloqaga chiqarasizlar. Yuklarimiz mana tayyor bo'lgan yuklarimiz olib tushdi. Endi ertadan terilishlar boshlanadi. 5 metrli, 6 metrli to'sinlarimiz bor. Kimga qanday narsalar zarur bo'lsa, aloqaga chiqarasizlar. Videolarimiz yoqayotgan bo'lsa, like, obuna bo'lish esdan chiqmasin, qadrdonlar.